Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun asl o'zbekistonlik, hozirda esa qozog'istonlik iqtisodchi Saparbot Jubayevning Ozod Nazari. Assalomu alaykum domla. Assalomu alaykum. Ertaga 10 dekabr kuni Vladimir Putin O'zbekistonga kelyapti. Xabarlarga qaraganda Rossiya prezidenti Toshkentga qiladigan rasmiy tashrifi davomida o'zaro moliyaviy da'volar va majburiyatlarni tartibga solish to'g'risidagi hukumatlararo kelishuv imzolashi kutilyapti. Rossiya prezidentining yordamchisini aytishicha, O'zbekistonni Rossiya oldida qariyb 900 million dollar qarzi bor va bu qarz to'lanish muddatidan o'tib ketgan. Hozircha bu qarz masalasini biroz keyingi suramiz. O'z navbati bilan bu qarz masalasi ham keladi. Siz bilan prezident Karimovni 5 dekabr kuni aytgan gaplarini muhokama qilmoqchiman. Bir o'qishda tushunarlidek, lekin iqtisodiy bilimi yo'q tinglovchi uchun mutlaqo tushunarsiz bo'lgan bir gaplar aytildi. Demak, O'zbekiston rahbariga ko'ra, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodi 5 barobar o'sgan. Bu nima degani? Endi juda bu murakkab savol. Masalan, men bir misol aytay, Qozog'istonning statistikasi bo'yicha 92 yilga nisbatan Qozog'iston faqat hozir 1.5 barobar o'sgan. Shuning uchun endi O'zbekiston iqtisodiyoti 5 barobar o'sdi degani, masalan, shu qaysi yillar bilan solishtiriladi-yu, 90 yildagi mahsulotlarning shu masalan dollardagi yoki bo'lmasam real bahosini bugungi kun bilan solishtirganga aytilar edi. Lekin shu bir statistikalik yo'llar bor, bugungi baho bilan solishtirganda, ya'ni qalbimizni inflyatsiyani ko'zda tutganda, ya'ni bahoning pulning qadrsizlanishini, bahoning o'sishini hisoblashganda, balkim bu to'g'ridir. Lekin bu real emas. Real emas. Qozog'istonnikini juda oz aytdingiz, yana bir marta takrorlang, men to'g'ri eshitdimmi, noto'g'ri eshitdimmi? 90-yillar bilan solishtirganda bugungi kundagi Qozog'istonning real iqtisodiy o'sishi atiga 1.5%, 1.5 barobar. Ya'ni 5 barobar, 6 barobar o'sgani yo'q. Qozog'istonning shu bugungi kuni 90-yillardagi real o'sish bilan shu endi 150% deb aytsak bo'ladi. Lekin qaysi bir statistikalik ma'lumotlarda naqdiroq to'g'riroq ko'rsatadi, 1139. Ya'ni endi bu o'sish 30%ga o'sish degan, endi bu katta o'sishni hisoblanadi. Xo'p, bu tushunarli. Endi tashqi qarz masalasi. O'zbekiston rahbari o'z chiqishida, shuningdek, mamlakatning tashqi qarzi umumiy yalpi mahsulotning 15%idan oshmasligini gapirdi. Qanday baho berasiz buni? Bu to'g'ri, chunki O'zbekistonga chet eldan qarz berish masalasini faqat mana bu xalqaro institutlar hal qilyapti-da, Jahon banki, Xalqaro valyuta jamg'armasi, Yevropa banki, tarixiy banklari. Shuning uchun bu hajm juda kam. Endi masalan Qozog'iston bilan solishtiradigan bo'lsak, endi solishtirish kerak 15% ko'pmi, ozmi deganda. Qozog'istonning umumiy qarzi bugungi kunda 135 milliard, ya'ni yalpi ichki mahsulotning 50-60%iga yetdi umumiy qarzi. Lekin byudjetga tushadigan davlat qarzi atigi 5 milliard. Ya'ni bu 1.5-3% degan gap. Tushunib oldingmi? O'zbekiston bo'yicha absolyut raqamlar ayta olasizmi? Yo'q, O'zbekiston bo'yicha bir raqamlar aytishga juda qiyin, chunki bir raqamni aytib xato qilish mumkin, chunki rasman e'lon qilinmaydi-da ko'p narsalar. Shuning uchun men endi masalan aytishim mumkin, yalpi mahsulot 80-90 milliard bo'lsa, 15%i 12-15 milliard dollar bo'ladigandir chet eldi qarzi. Bu lekin davlatning qarzi bo'ladi. Xo'p, endi keling boyagi Rossiyadan qarzga qaytaylik. Rossiya prezidenti yordamchisi Yuriy Ushakovni aytishicha, O'zbekistonni muddati o'tib ketgan qarzi qariyb 890 million dollar ekan, Rossiyadan qarzi. Bu miqdorni 500 millionni qarzni o'zi 388 millioni to'planib qolgan ustama foiz deyilyapti. Mana shu raqam, birinchidan prezident Karimov tan olayotgan 15% ni qancha qismi? Birinchidan taxminan-da endi.
Yani bayağı ben mesela tarifesine bir 12 milyar dolar dedim, bu 1 milyardtan kam kamerak. Yani 10% bo'lishi mumkin. Yani bu qarzın tabiatiga qarab, qalbisi aytayotgan o'zi 500-600 million bo'lsa, unga 300% qo'yilgan bo'lsa, bu balkim uzoq muddatga berilgan byudjetdan garantiya berilgan qarzmi, yo'q balkim bizning xalqonalarning qarzimi, shunga qarab buni har xil tushunsa bo'ladi. Balkim mamlaka ham bo'lishi mumkin, nech firmaning deyiladi. Endi bu Qozog'istonda bunda ko'p qo'llaniladi. Masalan, Rossiya o'zining Lukoil O'zbekistonda ishlaydi-yu. Lukoilga, ya'ni o'zining firmasiga qarz bergan bo'lishi mumkin, unga O'zbekiston garantiya bergan. Men qaytarib beraman deb. A endi Lukoil balkim buni vaqtida qaytarib bermaganda O'zbekiston aytadi, "Bu endi sen o'zingning korxonani bir kelishinglar, sen keyinga suraylik" deydi. Endi men bir misol tariqasida aytayapman-da, Qozog'istonda bunaqa qarzlar juda ko'p, chunki investitsiya ko'p-ku. Endi bu yerda masalan men iqtisodiyotdan mutlaqo yiroq odamni tushunganini aytayapman-da, masalan 500 million qarzi o'zi ekan. Endi o'sha 500 million tuqqan foizi 388 million. Shuncha vaqt nima uchun qaytarmay yurgan shuncha penya tug'dirib deyman-da. Ya, u masalan hali pullarda uzoq muddatli qarzlar bor, qisqa muddatli qarzlar bor. Asosan bunaqa davlatlar orasida uzoq muddatli qarzlar masalan 10-15 yilga beriladi. Endi masalan shuna 15 yil oldin esingizda bor, foizlar juda katta bo'lgan. Masalan ko'p o'rtacha hisobda 10% bo'lsin. U 7 yilda o'zi 2 barobar ko'payadi, 200% ko'tariladi. Masalan 500 millionni 10 yilga 7%da, 7 yilga 10% berilsa shunaqa bir narsa bordi. 7 yilda 10%lik kredit 2 barobar oshadi. Ya'ni milliardga yetish kerak edi. U ya'ni bir ozroq bir 5-6 yilda yig'ilgan bo'lishi mumkin. Yig'ilib qoladi u. Yo, endi shuni vaqtida to'lab qo'ysa, foizini ko'paytirmasa bo'lmasmidi deb oddiy bir dehqoncha fikrlayapman-da. Aha, endi aytayapman, uni yanslari juda ko'p. Endi hali O'zbekistonni o'zining davlat qarzi bo'lganda, buni O'zbekiston balki byudjetdan to'lanishi mumkin edi. Lekin shu qaysi bir aytayapman, nuanslar bo'lishi mumkin, orqaga surib kelgan bo'lishi mumkin. Ha, xo'p, keling yana Karimovning nutqiga qaytaylik. O'sha kuni 5-dekabr kuni O'zbekiston rahbari davlatning ichki qarzi 0 ga tengligini ta'kidladi. Nima u? Ichki qarz o'zi nima yo, nima uchun 0 ga teng? Kimdan qarz u? Qanaqa qarz u? Byudjetning ichki qarzi 0 ga teng dedi. Ha. Davlatning yo'q, davlatning ichki qarzi. Ichki qarzi, to'g'ri. Adatda davlat byudjetni defitsitiga qarzni ya tashqaridan oladi, ya ichkaridan, o'zining korxonalaridan, o'zining banklaridan, o'zining aholisidan oladi. Aksiya chiqaradi, obligatsiya chiqaradi-da, shuni korxonalarga, xalq investitsionniy fondlarga yo banklarga sotadi. Byudjetning defitsitini. Yani, agarda yo o'zining shu xalqidan, korxonalaridan shu pulni olmaydigan bo'lsa, uni chetellik investorlarga sotadi obligatsiyasini. Defitsit, byudjet defitsitini qoplash uchun. Ya'ni O'zbekiston bundan kelib chiqadiki, o'zining korxonalariga, o'zining banklariga hech qachon obligatsiya sotmagan, uni chetellik investorlarga sotgan. Shu 15 milliard yig'ilib qolgan bo'lishi mumkin. 12 milliard boyagi men aytgan. Nima, ichki qarz haqida gap ketyapti domla. Ichki qarz yo'q, ya'ni o'zining byudjetni defitsitini, tarchiligini qoplash uchun chiqargan obligatsiyalarini o'zining korxonalariga sotmagan O'zbekiston, o'zining aholisiga sotmagan. Lekin bu juda gumonli, chunki 92 yili bizda zayomlar sotilgan, u davlatning ichki qarzi. Demak, bu raqamga ham ishonmaysiz? Endi men ishonmayman deb aytmayman, agarda bu hamma bir analiz qilib, tahlil qilib chiqarishi mumkin, lekin men aytayapman, O'zbekiston 92 yillarda zayom chiqargan, xalqqa bergan, uni hali qaytarib bergani yo'q, o'tirgani yo'q u. Agar shuni to'la o'chirganida aytardim, yo'q, ichki qarz yo'q deb. Endi ichki qarz, balkim prosrochkani ichki qarz yo'qdir. Tushuntir oldimmi? Tushundim. Endi prosrochkani aytadi, ichki qarz olingan, lekin uni qaytarib berilmagani yo'q. Endi domla, yana bitta raqam, kuni kecha O'zbekistondagi ishsizlikka oid bir ma'lumotni topib oldim. O'zbekistonning o'zida ishlaydigan Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi bilan O'zbekiston hukumati tuzgan, birgalikda hamkorlikda tuzgan bir tadqiqot instituti o'tgan yili bir hisobot chiqargan ekan va o'shanda 11-yilga kelib O'zbekiston aholisini
ishga yaroqli qatlamini 66.5%igina ishli bo'lgan. Ya'ni boshqacha aytadigan bo'lsak, 11-yilga kelib O'zbekiston aholisining ishga yaroqli qatlamini 35% ishsiz degan ma'lumot keltirilgan ekan o'sha hisobotda. Lekin O'zbekiston rasmiylari keyingi yillardagina ishsizlik to'g'risidagi ma'lumotlarni gapirib olish boshlashdi. Ba'zi joylarda shu gap ketib qoladi. 1-2 yil oldin prezident Karimovning o'zi ham shu 5.6% degan edi. Nima uchun bunaqa har xil gaplar aytiladi? Bu endi savollarning ichidagi eng murakkablarining ichidagi murakkabi. Chunki ishsizlik degan tushunchaga siz yashayotgan g'arb davlatlari boshqacha qaraydi-da, bizning O'rta Osiyo respublikalarining o'zi boshqacha qaraydi. Bizda ishsizlik deb shu men ishsizman, hech qanaqa topa olmayapman ishimga, o'zim mutaxassisligim bo'yicha deb murojaat qilgan odamni faqat ishsizlik deb hisoblaydi. Qozog'istonda ham shu, O'zbekistonda ham. Agarda sen maktabni bitirib, institutni bitirib, ish topa olmadim, endi ketdim men Qozog'istonga, Rossiyaga degan odamni hisobga olmaydi. Shuning uchun shu murojaat qilgan odamlarni faqat ro'yxatga oladi deb aytadi 5.1%. Qozog'istonda ham xuddi shunaqa 5.6%, 6% ishsizlik deydi. U murojaat qilgan. Yo'q, umidini uzib murojaat qilmagan odamlar o'zi bilan bir vaqtincha ishsiz bo'lib yurganlarni bizda hisobga olmaydi. Lekin g'arbdagi endi to'g'ri hisobdagi munosabatlar bo'yicha ularda vaqtincha ishsiz bo'lsa ham u hisobga olinadi. Shuning uchun shu Qozog'istonda ham bir 20-25% 4dan biri endi 9 million ishlaydigan odam bo'lsa 7 millionni o'zini o'zi ish bilan band degan odamlar bor Qozog'istonda 7 million. Ularni ishlaydi deb hisoblaydi-da, murojaat qilgan ishsizlarni hisobib faqat 6%, 1-7%. O'zbekistonda ham xuddi shunaqa munosabat. Qozog'istonda qancha ishsiz dedingiz? 5-6-7%. Bu rasmiy ma'lumot-a? Rasmiy ma'lumot shu 6-7%da ushlab turadi. Rahmat domla. Bugun asl o'zbekistonlik hozirda Qozog'istonda ishlayotgan iqtisodchi olim Saparboy Jubayevning ozod nazari bilan tanishdingiz. Rahmat domla. Salomat bo'ling, rahmat.